Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Viloyatlararo gastroldan kelgan Munisa kutilmaganda quvonchlari ketidan qalbida og'ir tosh bilan qaytganini aytdi. Uni asrab olmoqchi edim u, ammo farzandli bo'lish katta orzuim va farzand asrab olishni o'ylab yurgandim. Andijonda bo'lganimda, u yerdagi mehribonlik uyida bo'lgan mana shu qizaloqqa bir ko'rishdayoq mehrim tushdi. Uni asrab olish istagimni aytganimda, aksiga olib, uning ota-onasi bo'lganligi va ozodlikdan mahrum qilish joylarida jazo o'tayotgani uchun vaqtincha ota va onalik huquqidan mahrum qilishgan ekan. Shu qizaloq yodimdan chiqmayapti. Ko'z o'ngimda qoldi. Shu kuniyoq olib ketmoqchi edim, berishmadi. Hayotimdan bir kunni o'zidayoq katta joy oldi. Andijonga konsertga his hayajonga to'la otlanganimda, u yerdan muxlislar sabab bir olam quvonch bilan qaytish bilan birga qalbimda armon bilan ham qaytishimni bilmagan ekanman, deydi Munisa Rizayeva. Eslatib o'tamiz. Munisa Rizayeva 1986-yil 21-oktabrda Toshkent shahrida tavallud topgan. Ota-onasining chet eldagi xizmati sababli Munisa 5 yoshidan Angliyada yashadi. Maktabni ham Munisa Angliyaning Kasterton maktabida o'qidi. Maktabdan so'ng esa Angliya vokal texnik universitetida estrada vokal yo'nalishi bo'yicha tahsil oldi. 6 yoshida qo'shiq kuylashni boshlagan. U Angliyadan Toshkentga kelgan paytlari Sezam, Aladdin va Tomosha bolalar qo'shiq va raqs dastasi ishtirokchisi bo'lgan. Toshkentga butunlay qaytganidan so'ng xonanda Tarona 2004'te ishtirok etib, Nega nega qo'shig'ini kuylaydi. 2002-2004 yillarda esa Umid yulduzlari ko'rik tanlovida ketma-ket birinchilikni qo'lga kiritib kelgan. Hozirgi kungacha esa xonanda 30 dan ortiq qo'shiqlarni o'z muxlislariga taqdim etgan.